Assalomu alaykum, uzum ishqibozlari. Yana bir xil uzum bu. Дубровский роза. Deydi, yana bu burguttili ham deydi. Belgi birinchi nishona hosiladan doni maydaroq. Lekin tishligi uzumdan ketin rang kirgan. Hech qancha o'tmasdan rang kirgan ishqibozlar bo'lsa, buni ham o'sha 15-apreldan keyin nimasi bo'ladi, qalamchalari ana ko'k kaltagidan, xudo xohlasa. Mana shu uzum, mana don, mana shu shirinlikka ham keyin qattiq karsil deydi. Ichidagi uzumdan keyin maza kirganida hali mana bo'shashgani yo'q, og'izga olsangiz qarsillaydi. Shu birinchi yil nishona hosili bular o'tgan yil ulangan 24da, mana 25da mana shu birinchi nishona hosillari. Xudo xohlasa 15-apreldan keyin mana shundan ham bo'ladi.